haftalik dayjestimizning navbatdagi sonida 28 oktyabr kunidan 3 noyabr kuniga qadar bo'lgan davrda xorazm viloyatida ichki ishlar organlari tomonidan amalga oshirilgan tezkor profilaktik ma'naviy ma'rifiy ijtimoiy huquqiy tadbirlar to'g'risida qisqacha ma'lumot berib o'tamiz hisobot haftasida huquq tartibot va nazorat organlari bilan o'zaro hamkorlikda viloyat hududida jinoyatlarni barvaqt jilovlash sodir etilgan jinoyatlarni issiq izdan fosh etish hamda huquqbuzarliklar profilaktikasiga oid chora tadbirlar amalga oshirildi bunda asosiy e'tibor ayni kunlarda davom etayotgan giyohvandlik va psixotrop moddalarning noqonuniy muomalasiga qarshi kurashish oyligi hamda barcha yo'l transport hodisalarining ayniqsa piyodalar bilan bog'liq avariyalarning oldini olish profilaktikasi oyligi doirasidagi da dolzarb tezkor profilaktik tadbirlarga qaratildi yakunlangan hafta davomida firibgarlik bilan bog'liq oltita jinoyat sakkizta o'g'irlik jinoyati giyohvandlik vositalari bilan bog'liq oltita jinoyat bitta qo'shmachilik odam savdosi bilan bog'liq bitta pora olish bilan bog'liq ikkita bitta tolamachilik jinoyatlari ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirlar natijasida fosh etildi qidiruvda bo'lgan 9 nafar shaxslar o'tkazilgan tezkor qidiruv tadbiri natijasida ushlanishiga erishildi sodir etilgan jinoyatlar tahlilidan kelib chiqqan holda payshanba huquq huquqbuzarliklar profilaktikasi kuni munosabati bilan barcha shahar va tumanlarda keng qamrovli profilaktik tadbirlar amalga oshirildi bunda huquq huquqbuzarliklar kasi bilan shug'ullanuvchi subyektlarning to'liq va faol ishtirok etishi ta'minlandi yangiariq tumanida yo'l harakati qoidalarini qo'pol ravishda buzgan haydovchilarga nisbatan rasmiylashtirilgan ma'muriy huquqbuzarlikka oid ishlar shu kuni jinoyat ishlari bo'yicha yangiariq tuman sudi tomonidan sayyor sudda ko'rib chiqildi xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi rahbariyati tomonidan aholi murojaatlarini o'rganish va amaliy yordam ko'rsatishga qaratilgan sayyor qabullar hisobot haftasida ham bo'lib o'tdi xususan o'ttizinchi oktyabr kuni viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari tergov boshqarmasi boshlig'i tomonidan gurlan tumanining mevazor mahallasida sayyor qabul o'tkazildi shuningdek sayyor qabul doirasida o'zbekiston respublikasi fuqaroligiga qabul qilingan besh nafar yurtdoshimizga shaxsini tasdiqlovchi id kartalar tantanali ravishda topshirildi bundan tashqari haftaning juma kuni yangariq tumanining qiriqtom mahallasida viloyatdagi huquqni muhofaza qiluvchi hamda sud va adliya organlari rahbarlari ishtirokida o'tkazilgan ommaviy sayyor qabul doirasida ham viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari tomonidan bevosita aholining murojaatlari qabul qilinib huquqiy tushuntirish berildi xorazm viloyatida yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash og'ir oqibatli ayniqsa bolalar ishtirokidagi yo'l transport hodisalarining oldini olishga qaratilgan nazorat reyd va targ'ibot tadbirlari hisobot haftasida ham kuchaytirilgan tarzda olib borildi yo'l harakati ishtirokchilari ayniqsa bolalarning yo'l harakati qoidalariga oid bilim va ko'nikmalarni oshirish maqsadida yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan umumta'lim maktablarida va maktabgacha ta'lim tashkilotlarida yo'l harakati intizomi bolalikdan boshlanadi shiori ostidagi targ'ibot uchrashuvlari o'tkazildi mahallalarda va mehnat jamoalarda o'tkazilgan targ'ibot tadbirlarida esa og'ir oqibatli yo'l transport hodisalari bo'yicha tayyorlangan video lavhalar ham namoyish etildi o'z navbatida xavfsiz hudud xavfsiz profilaktik tadbir doirasida yo'l harakati qoidalarini qo'pol tarzda buzuvchi haydovchilarni aniqlashga qaratilgan reydlar ham uzviy ravishda amalga oshirildi xususan hisobot haftasida og'ir oqibatli yo'l transport hodisalarining oldini olishga qaratilgan keng qamrovli nazorat reyd tadbirlari davomida olti ming yetmish yettita qoidabuzarlik aniqlandi shundan uch ming bir yuz qirq bittasi qo'pol qoidabuzarliklar bo'lib oltmish to'qqiz nafar mast haydovchilar bir yuz oltmish bitta svetaforning qizil chirog'ida harakatlangan haydovchi ovchilarga belgilangan tartibda tegishli ma'muriy choralar ko'rilib bir ming qirq to'qqizta transport vositasi jarima maydoniga qo'yildi shuningdek hisobot haftasida yo'l harakati qoidalarini buzganligi uchun uch yuz yetmish nafar piyoda belgilangan tartibda ma'muriy javobgarlikka tortildi insonlarning o'limi yoki og'ir tan jarohati olishiga sabab bo'lgan yo'l transport hodisalari bevosita yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi boshlig'i hamda hududiy ichki ishlar organlari va prokurorlari ishtirokida keng jamoatchilik o'rtasida atrofli muhokama etilib kelgusida bu kabi hodisalarning oldini olishga qaratilgan chora tadbirlar belgilab berildi xorazm viloyatida tezkor va maxsus xizmatlarning ko'k yoki qizil yoxud ko'k va qizil rangli yaltiroq mayoqchani yoqqan holda hamda maxsus tovushli signal bilan yaqinlashib kelayotgan transport vositalarining to'siqsiz o'tib ketishini ta'minlash maqsadida maxsus reydlar o'tkazildi shu bilan birgalikda sifatsiz pirotexnika vositalarining noqonuniy aylanmasining oldini olish maqsadida xorazm viloyatining chegara hududlardagi blok post ва мунтазам йўл патрул хизмати масканларида ички ишлар органлари ходимлари tomonidan кучайтирилган тартибда рейд ва текширувлар амалга оширилди. hisobot ҳафтаси ички ишлар органлар ходимлари учун алоҳида аҳамиятга эга ҳафта бўлди desak mubolag'a бўлмайди. Чунки 25-октябр куни ички ишлар ishlar ходимлари ўзларининг касб байрамларини нишонладилар. Сана муносабати билан bilan ички ишлар бошқармаси ҳамда соҳавий ва ҳудудий ички ишлар органларида байрам bayram tadbirlari bo'lib o'tdi unda xizmatda yuqori ko'rsatkichlar erishib kelayotgan fidoyiy xodimlarning erishgan yutuqlari e'tirof etilib munosib taqdirlandi xususan viloyat ichki ishlar boshqarmasida bo'lib o'tgan tantanali tadbirda ana shunday fidoyi xodimlardan bir guruhiga ichki ishlar vazirligining a'lo xizmatlari uchun benuqson xizmatlari uchun idoraviy ko'krak nishonlari esdalik soatlari va qimmatbaho sovg'alar topshirildi bundan tashqari viloyatdagi barcha shahar va tumanlarda sana munosabati bilan bayram dasturxoni yozilib madaniy tadbirlar tashkil etildi viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i boshqarma tibbiyot bo'limining kuz qish mavsumiga shayligini nazorat tartibida o'rganib zarur tavsiyalar berdi shuningdek xizmat vazifasini bajarish paytida jarohat olgan bog'ot tumani ichki ishlar bo'limi profilaktika inspektori kapitan izzatbek sultonovning holidan xabar olib qisqa muddatda to'liq tuzalib safga qaytishi uchun barcha zarur davolash profilaktika ishlari amalga oshirilishini ta'kidlab o'tdi urganch shahri hisobot haftasida sportning voleybol turi bo'yicha ikkita turnirga mezbonlik qildi xususan sportning voleybol turi bo'yicha ichki ishlar vaziri kubogi musobaqasining xorazm viloyati bosqichi bo'lib o'tdi yuqori saviyada tashkil etilgan mazkur musobaqada o'smir qizlar va yigitlar hamda yoshlar ishtirok etdilar xotin qizlar o'rtasidagi bellashuvlarda o'n olti yigirma bir yoshli qizlar o'rtasida shovot tumani jamoasi yigirma ikki o'ttiz yoshli ishtirokchilar o'rtasida qo'shko'pir tumani yoshlaridan iborat jamoa g'oliblikni qo'lga kiritdi erkaklar o'rtasida o'n olti yigirma bir yosh va yigirma ikki o'ttiz yosh oralig'idagi ishtirokchilar o'rtasidagi bellashuvlarda gurdlarlik o'smirlar va yoshlar g'olib bo'ldilar musobaqa g'oliblarini taqdirlashga bag'ishlangan tantanali tadbirda viloyat hokimi viloyat prokurori viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i bilan birgalikda boshqa mas'ul rahbarlar ham bevosita ishtirok etdilar g'oliblar tashkiliy qo'mitaning qimmatbaho sovg'alari bilan taqdirlandi shuningdek viloyatimizda ichki ishlar organlarida xizmat qilayotgan ayollar va erkaklar o'rtasida ham ichki ishlar vaziri kubogining mintaqaviy bosqichi bo'lib o'tdi jazoni ijro departamenti hamda buxoro navoiy va xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmalari terma jamoalari o'rtasida ikki kun davomida bo'lib o'tgan musobaqa qizg'in va murosasiz bellashuvlarga boy bo'lganligi bilan barchada unutilmas taassurot qoldirdi mintaqaviy guruh bosqichida birinchi va ikkinchi o'rinni egallagan jamoalar musobaqaning final bosqichida ishtirok etish huquqini qo'lga kiritdilar boshlangan yangi haftada jamoat tartibini saqlash va aholi xavfsizligini ta'minlashga qaratilgan chora tadbirlar uzviy ravishda davom etadi